Ha, bugun yoshlarning shijoati, g'ayrati boshqacha. Ular yurt taqdiriga daxldorlik tuyg'usi bilan yashab, ilm va kasb-hunar sirlarini astoydil o'rganishga harakat qilmoqda. Vazirlik va idoralar rahbarlarining yoshlar bilan tashkil etayotgan muloqotlarida ham ularning orzu maqsadlari bilan o'rtoqlashilib, tashabbuslari qo'llab-quvvatlanmoqda. Eng asosiysi, yigit-qizlar yangicha fikrlashni, har bir sohada o'z iqtidoriga ega ekanini amalda ko'rsata olyapti. Yurtimizdagi 7 tibbiyot yo'nalishidagi oliy ta'lim muassasalari va ularning 4 ta filiallariga 2019-yilda bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha 4490 nafar, magistratura mutaxassisliklari bo'yicha 1037 nafar, klinik ordinaturaga esa 2137 nafar yigit-qizlar o'qishga qabul qilingan. Ushbu muassasalar talaba yoshlar bilan uchrashuvda O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vaziri bugungi kunda mamlakatda ro'y berayotgan iqtisodiy o'zgarish jarayonlarida yangi g'oyalarni amalga oshirish uchun keng imkoniyatlar va maydonlar ochilayotgani hamda yosh kadrlar salohiyati vatanimizning jadal ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishi uchun muhim manba sifatida katta ahamiyat kasb etishini ta'kidlab o'tdi. O'ylaymanki, shunaqa uchrashuvlar biz yoshlar uchun juda katta motivatsiya hisoblanadi. Biz institutimizda shifokor volontyorlar bo'yicha taklif berib o'tdim. Vazirimiz qo'llab-quvvatladilar ushbu taklifimni va o'ylaymanki, shu medik volontyor, ya'ni shifokorlar, volontyorlar kelajakda butun respublika da tashkil qilamiz va Sog'liq saqlash vazirligi bizani qo'llab-quvvatlaydi. Bevosita aloqa va tajriba almashinuvi yoshlar bilan ishlashning muhim tarkibiy qismidir. Bunday muloqot ularning obyektiv dunyoqarashini shakllantirish, ijtimoiy-iqtisodiy jarayonlarning mohiyati va dinamikasini chuqur anglashning muhim omili hamdir. Uchrashuv samarasini ana shu natijalar bilan izohlash mumkin. Avvalambor bugungi uchrashuv O'zbekiston Respublikasida amalga oshirayotgan mana shunday go'zal islohotlarning bir davomi sifatida bugun namoyon bo'ldi. Xususan yurtboshimiz 27 dekabr kuni yoshlar bilan bo'lgan uchrashuvda ham Fitratning shunday so'zlarini keltirgan edilar. Bu dunyo xuddi kurash maydoniga o'xshaydi va unda bizning qurollarimiz sifatida sog'lom tan hamda aql-u zakovat va go'zal tarbiya namoyon bo'ladi. Va aynan shuning uchun mana shu uchalasini mukammal egallagan inson hayotda o'z o'rnini topa olishi va jamiyatda foydali bo'lishi mumkin. Biz ham mana shu jamiyatda o'zimizni iqtidorimiz namoyon etish, qobiliyatimiz namoyon etish va mana shu yoshlarda mavjud ilmiy potensialni yuzaga chiqarish uchun ham bugungi uchrashuvdan juda ko'p foyda oldik. So'nggi yillarda sog'liqni saqlash sohasini yosh, malakali kadrlar bilan ta'minlash, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash masalasi e'tibor markazida ekanligi bejizga emas. Boisi har qanday davlat taraqqiyotini belgilovchi muhim mezonlardan biri aholi salomatligidir. Qizg'in bahs-munozaralarga boy bo'lgan uchrashuvda yoshlar o'z takliflari bilan o'rtoqlashdilar. Tizimni takomillashtirish borasidagi g'oyalarini erkin bayon qildilar.